Xabaringiz bor, o'tgan yanvar oyida yurtimiz bo'ylab anomal sovuq havo kuzatildi. Havoning keskin sovib ketishi, qalin qor hamda yaqin kunlarda yog'gan tinimsiz yomg'ir natijasida transport vositalarining harakati nisbatan qiyinlashadi. Oqibatda esa jamoat transportiga bo'lgan ehtiyoj ancha ortadi hamda bekatlarda turgan yo'lovchi avtobusni ko'proq kutib turishi kerak bo'ladi. Xo'sh, shahar markazidagi bekatlarda yo'lovchilar uchun barcha sharoitlar yaratilganmi? O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi, Buxoro viloyat hududiy birlashmasi hamda ijodiy guruhimiz hamkorlikda jamoat transporti bekatlarining texnik talablariga muvofiqligini o'rganish ishlari olib borildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi Buxoro viloyat hududiy birlashmasi raisining tegishli buyrug'iga asosan viloyatimizning markaziy ko'chalarida joylashgan avtomobil bekatlarida transport vositalari bekatining texnik talablarga muvofiqligini o'rganish maqsadida avtobus bekatlarini ko'zdan kechirdik. E'tibor qilsak, atrofi o'ralgan yo'lovchi kutish joylarining kattagina qismi turli shoxobchalarga, do'kon, fast food va boshqa xil rastalarga aylantirilgan. Amaldagi me'yorga ko'ra bekat uchun ajratilgan maydonning kamida 60% yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish kerak. Qolgan 40%ga boshqa xizmat ko'rsatish yoki xususiy subyektlar qurishga ruxsat beriladi. Ayrim tadbirkorlarning yo'lovchi kutish binolarini to'liqligicha omborxona qilib olgani ham rost. Juda bo'lmasa tovarlarning yarmini qora qozondekkina keladigan bekatlarga chiqarib qo'yishadi. Aslida bu belgilangan talabga zid. Tadbirkorlarning o'z manfaatlari esa fuqarolarni noqulay sharoitda qoldirmasligi kerak. Sizga bekat topshirilgan, to'g'ri? Sizni qanaqadir majburiyatlaringiz bormi shu bekat bo'yicha nima ishlar qilishingiz kerak? Tozalab turishimiz kerak, qarashimiz kerak. Ana nimachi yo'lovchilar o'tirishiga joy yo'q-ku. Qaysi taxtamizda bizlar o'sha payt olgan vaqtimiz ko'rsatilib joylanishi edi. Dokument qurtib olganmiz. O'sha shartnomaga yozilgan-ku bekatni siz qabul qilib olganingizdan keyin beri birinchi navbatga yo'lovchilarga sharoit qilib, keyin o'zingizga qilishingiz kerak. Shartnomani bir ko'raman, lekin yo'g'imni qaramadim. Necha marta ko'rganlardan dokumentlar hammasi ko'rilgan. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi Buxoro viloyat hududiy birlashmasi tomonidan bugungacha ko'plab bekatlardagi holatlar o'rganib chiqilgan va shundan 80% bekatlarda tadbirkorlar tomonidan o'rindiqlar o'rnatilmaganligi, tozalikka rioya qilinmaganligi va asosiysi nizomdagidek aholi uchun ajratilgan 60%lik maydonni ham egallagani aniqlangan. Fuqarolarning ta'kidlashicha bekatlardagi do'konlar kunduzi soat 9:00 larda ham ochilmasligi, natijada yo'lovchilar kutish joyi ham berk turishini aytib, bundan norozi ekanini ma'lum qildi. Buni siklat qilib qo'yganda odam o'tiradigan joyi yo'q. Kechqurun quplab ketadi. Mana bu kiyoja mayoja qarli yomg'ir qor bo'lsa hechlar deb o'tira olmaydi. Uni Toshkentda jeqlo deydi, qaytarib davlatchimi ko'ytuvdi. To'g'rimi? Buni tadbirkorlarimiz egallab olgan uni. Monitoring davomida bekatlarning hattoki ijaraga berilayotgan qismini o'z boshimchalik bilan sotuvga qo'yilganiga ham guvoh bo'ldik. O'z o'rnida bo'lmagan bu kabi tadbirkorlarga telefon orqali aloqaga chiqqanimizda esa ulardan quyidagicha javob oldik. Berini sotishga qo'yganmisizlar? Bekat o'zlaringizniki xususiymi yoki davlatnikimi? Davlatniki shartnoma asosida olinganda. Qa davlatniki bo'lsa qanday sizlar sotasizlar davlatnikini? Shartnoma bilan ijaraga berishlaringiz mumkin, sotish mumkin emas bu. Ha, shuna shartnoma asosida beriladi-da. Qa sotiladi deb yozgansizlar-da? Bunday nazorat tadbirlarini o'tkazishdan maqsad tadbirkorlarning faoliyatiga qarshilik qilish emas, balki tadbirkorlik subyektlari bilan tuzilgan shartnoma shartlariga to'liq amal qilinishini ta'minlash hisoblanadi. Umid qilamizki, bu voqealardan tadbirkorlarimiz to'g'ri xulosa chiqarishadi, aks holda bekatlar yo'lovchilarga sovuq va issiq havoda ham noqulaylik tug'diraveradi.